Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Surxon sport hamda Surxon tongi kanallari. Do'stlar, bugun biz mana Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanidagi katta kurashga keldik. Mana zotlari 10 ta toy var ekan do'stlar. 10 ta. 10 ta toy, 5 ta tuya. Mana hozir sizlarga toylarni olmoqdamiz. Mana toylari. Tuyalar narayda turibdi, hozir bor tuyalarni ham olamiz. Ko'rasizlar, juda chiroyli kurash bo'ladi, juda katta kurash. Mana shu tonalarni ham qo'yadi deyapti olishga. Mana. 10 ta toy, 5 ta tuya, qo'y, echki hammasidan bor. Mana do'stlar, tuyalarga ham yetib keldik. Bu yerda yarmi ekan, yarmi narayda deyishdi. Toydagi tuyalar. Na Angordan Surxondaryo Rashid polvonimiz kelgan do'stlar. Bir muxlislaringizga bir ikki og'iz so'z bildiring. Hammasi akalarga assalomu alaykum, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Mana kelayotgan Navruz bayrami bilan hamma muxlis akalarni, ukalarni tabriklab qolamiz. Hammasiga alangalik salom. Rahmat aka sizga ham. Bugun omadini bersin polvonimizda. Mana. Sotayam zotlarimiz ko'p do'stlar. Xudo xohlasa juda katta kurash bo'ladi.